Bizda deko fasonlarda oynalar eng full variantda kalyonli oyna bo'lib, o'tiradigan stulni tagida kreslo bor. Ya'ni stulga o'tirganingizda 100% rezina cho'kib qolmaydi, asosiysi xuddi shu kreslo ushlaydi. Va mahsulotimizga garantiya berganligimiz sababli barchasi tabiiy nur brend asosida chiqadi. Tabiiy nur va nomerlarimiz yozib qo'yilgan. Va bizani temir, ya'ni karkas qismlariga ham polniy kraska sepganmiz, ko'rib turibsiz inshaalloh. Ya'ni karchelni yuvganingizda yoki qor, yomg'irda qolib ketsa ham 100% zanglari chiqmaydi. Mahsulotimizga inshaalloh garantiyasigacha beriladi. Qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Har xil ranglar bor, narxiga, rangiga qarab narxi o'zgarmaydi. 2 million 400 ming so'mdan boshlanadi. Oddiy stol, stul, lola hammasidan bor. Bizda inshaalloh aravamizda dastavka jarayonlari ikkitalik aravalar, ya'ni bu konteyner temirdan yasalgan va 100% suv ham turadi. Barcha mahsulotlarimiz O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha yetkazib beriladi. Bularning narxi ikkitaligiga qarab, katta kichikligiga qarab chiqadi. Ya'ni narxi o'zgarib turadi tez. To'liqroq narxni bilishni istasangiz, shu pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramni yozsangiz, barcha mahsulotlarimizni inshaalloh narxi bilan tashlab beraveramiz. Bitta balonni ham katta baloni, kichkina baloni, ikkitalik balonni ham katta razmerlari, kichkina razmerlar hammasidan bor inshaalloh manzilingizgacha bepulga yetkazib berilaveradi. Taxta skameykalarimizni ham yomg'irga chidamli, gruntovka laklargacha sepilgan, narxi 2 million 500 ming so'm. Aynan tabiiy nur mijozlari uchun gulli va gulsizni ham narxini bir xil qilib, qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. O'choqlar deysizmi? Hammasidan bor. Molga, qo'yga oxir deysizmi yoki karita deysizmi? Inshaalloh barcha mahsulotlarimiz O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar bitta olsangiz ham manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy nur korxonasida. Oxirlarimiz ham katta razmeri, kichik razmeri, aravalarimiz ham bitta balovligi, katta balovni, kichkina balon, o'choqlarimiz ham har xil razmerlardan bor. Barcha mahsulotlarimizda O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bitta komplekt olsangiz ham yetkazib berilaveradi. Xudo xohlasa, pastda ko'rsatilgan nomerga buyurtma beraverasiz.